Assalomu alaykum. Mehri oftobdan-da qaynoq, mard, jasur, ko'ksi qalqon, kulgulari dunyolarga teng bitta tanho obunachilarimiz va kuzatuvchilarimiz. Biz bugun tabriklar yomg'iri loyihasi orqali sizning dil torlaringizni chertmoqchi va qalbingizda buloq suvidek qaynab chiqadigan tilaklaringizni, dilso'zlaringizni, rag'batnoma, uzrnomalaringizni sohib sohibalarga yetkazishdik xolis niyatimiz bor va bu niyatimizni amalga oshirishga tayyormiz. Siz bilan men boshlovchi Borakxon bo'laman. Alo. Alo, Assalomu alaykum. Assalom. O'zi go'zal, xulqi undan ham go'zal, hammani hurmatida, o'zi xushchaqchaq, bir gapirib 10 kuladigan dilbar qizimiz Shahzodaxon bilan bog'landikmi? Ha? Omonmisiz, go'zalim? Xayrli kech. Xayrli kech. Qiz farzand faqatgina farzand emas, qiz farzand jannatning kalitidir. Shunday kalit egasi bugun oilangizda shodiyona bayram emish. Shu shodiyona, shu quvonchga quvonch qo'shish maqsadida biz ham tabriklar yomg'iri loyihasi sirli qo'ng'iroq sahifasi ko'nglingiz eshigini taqillatib keldik. Ruxsat berasizmi? Ha, mayli. Siz tomondan bizga uzoq o'lkalardan kabutarlarimiz maktub, ya'ni tabrik xatlari olib kelishgan. Bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bu tabrik xatini kim yuborgan deb o'ylaysiz? Oila a'zolarim bo'lsa kerak. Oila a'zolaringiz aynan kimlardan kutgan bo'lar edingiz? Nanamdan, dadamdan, bilmadim. Mashalloh. Bugun sizni oila a'zolaringiz siz haqingizda so'raganimizda bir quchoq tilaklar va bir quchoq eng yaxshi iliq so'zlar bilan dadajoningiz va onajoningiz tomonidan bizga tabrik xatlari yetib kelgan. Rahmat. Shu tabrik xatlarini o'qishga ijozat berasiz? Mayli. Unda men boshladim. Bugun qutlug' kun erur, barchada ezgu tilak. Asal qizim Shahzoda tug'ilgan kun muborak. Dadasini erkasi, onasiga yordamchi Shahzodaxon go'zalim tug'ilgan kun muborak. Assalomu alaykum. Mening kutilganda kutilgan, qadrli, aziz, hech narsada tengsiz bo'lgan farishtam qizim. Bugungi unutilmas bo'lgan, har yilda bir marta keladigan shukrona kuning, Rasulimga chin ummat bo'lgan kuning bilan qutlayman. Doimo boshimizga sog', tanang hech qachon dard ko'rmasin, ko'zlaring hech namlanmasin. Seni biz juda-juda yaxshi ko'ramiz. Munisam, qora ko'zli farishtam, xushchaqchaq erka qizim. Seni shunchalar yaxshi ko'ramizki, buni faqat Allohim va biz bilamiz. Ko'zmunchog'im, ko'zimning oq-u qorasi. Doim tik qadding egilmasin. Dunyoda eng baxtli, eng ajoyib qiz qayerda deyilsa, hamma nigohlar sening tomonga bo'lsin. Qizalog'im, qayerda bo'lsang ham, qaysi davralarda bo'lsang ham faqatgina yuzing kulib turishini xohlayman. Butun dunyo shodliklari, muhabbat, quvonch, baxtga atalmish barcha yaxshi so'zlarni senga tilayman. Otang, onang bo'lganimizdan doimo faxrlanamiz. Bu dunyoyu u dunyo jannat sayyidu sayyidalari degan ota-ona maqomiga erishish niyatimiz bor. Shu niyatga erishtirasan degan umiddamiz. Tashvishlar hech qachon chiroyli yuzingga soya solmasin. Bu dunyo baxtli qasr qayerda deyilsa, faqatgina sen borgan xonadon baxtli qasr bo'lib tursin. Seni malikalardek katta qilib, e'zozlab tarbiya qilyapmiz. Allohimdan so'raymanki, seni xuddi bizdek asrab avaylaydigan joylardan ato qilsin. Duolarimiz orasida doimo duru marjon bo'lib turasan. Biz seni juda ham yaxshi ko'ramiz. Biz senga ishonamiz. Hech qachon bizani yuzimizni yerga qaratadigan ish qilmaysan. Sening ortingdan faqat maqtovlar yomg'irida qolaylik ilohim. Go'zal qizim, Inshaalloh 70-80 yoshlarga kirganimizda ham sening ortingdan Makka-yu Madinalarga borishlikni niyatimiz bor. Sening bu qiladigan ishlaringdan faxrlanamiz va bunday faxrlanib yurishlik bizga nasibi ro'z aylasin. Shirin qizim, gulimsan o'zing, farishtamsan, yoqar har so'zing, doim shunday kulsin-da ko'zing, erkatoyim, jannatim qizim. Gullar kabi ochilib turgan, quvonch baxtga sen to'lib yurgin, ona debmas, bir quchoqlab qo'ygin, erkatoyim, jannatim qizim. Ko'zlaringda ko'rmay aslo dard, hayoting ham bo'lsin shirin qand, halol bo'lib yashagin sen mard, erkatoyim, jannatim qizim. Sen borsanki go'zal bu olam, ehtiyot qil o'zingni bolam, malhamginam, jonimsan o'zing, erkatoyim, jannatim qizim. Qadding ko'tar, egmagin sen bosh, yo'llaringdan chiqmasin hech tosh, ko'zlaringni ko'ray faqat quvonch yosh, erkatoyim, jannatim qizim. Allohimga aytaman shukur, sen borsan olaman huzur, baxtlilardan baxtli bo'lgan eng zo'r, erkatoyim, jannatim qizim deya maktub xatlariga yakun yasabdilar. Qabul qilib olasiz Shahzodaxon singiljonim. Rahmat, xursandman. Loyihamiz tomonidan ovozingiz yozib olinadi. Sizning ham otangizga, onangizga dil so'zlaringiz, niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Men ularni yaxshi ko'raman. Ilohim ana shunday ko'zingizdagi yoshlar faqat quvonchli lahzalarda, quvonchli kunlarda to'kilsin deymiz. Ular ham sizni juda yaxshi ko'rishlarini bot-bot takrorladilar. Biz ham ana shunday ezgu tilaklar, shirin dil izhorlari bilan bir qatorda umringizni so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin, qayg'u hasad izlatida uyingizni topmasin, ostonadan xatlab o'tsin, mehr ila muhabbat sizga doim hamroh bo'lsin, sog'lik, tinchlik, baxt, omad deya ataymiz. Rahmat. Xayrli kech. Dadangiz bilan, nanangiz bilan bir qatorda opalaringiz ham sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ularning ham baxtlariga juda ham sog', salomat, ana shunday sho'x, shodon, go'zal bo'lishingizni tilab qolishadi. Rahmat, men ham ularni yaxshi ko'raman. Judayam baxtimga sog' bo'lishlarini tilab qolaman. Ilohim umringiz uzoq, ana shunday baxtli lahzalaringiz bardavom bo'lsin. Siz ularning boshiga, ular sizni boshlariga doim sog' salomat, xush chaqchaq bo'lib yuring. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tanishganimizga bersin. Sog' bo'ling. Bugun sizga jonim yulib beryapman. Endi qizim sizga omonat biling. Jismimni yarmini bo'lib beryapman. Iltimos siz uni ehtiyot qiling. Oh desa jonim ham tutday to'kilar, dard tegsa yuragim choki so'kilar. Ko'zidan yosh tomsa qaddim bukilar. Iltimos siz uni ehtiyot qiling. Oh desa jonim ham tutday to'kilar, dard tegsa yuragim choki so'kilar. Ko'zidan yosh tomsa qaddim bukilar. Iltimos siz uni ehtiyot qiling. Qalbimda nur kabi taralgan qizim, gulga emas hayoga o'ralgan qizim, necha yil Xudodan so'ralgan qizim. Iltimos siz uni ehtiyot qiling. Qalbimda nur kabi taralgan qizim, gulga emas hayoga o'ralgan qizim, necha yil qizim. Iltimos, siz uni ehtiyot qiling.